bemalol katta kompaniya. Biz ham shunaqa kirganmiz Murad Buildings. Biz kirganimiz kichkina kompaniya boshlaganmiz. Hali u paytda Gabus degan gigant bo'lardi. U paytda yana bitta katta raqibimiz bo'lardi. Nima qildi? Kichkina bir dirs o'zimizni ko'rsatib ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, ukalar, singillar, akalar ham bor ekan orada. Taklif uchun kattakon rahmat. Diplomatiyaga chaqirsa har doim xursand bo'lib kelamiz. Chunki bir narsani to'g'risi men odatda hech qachon bir narsani gapiradigan bo'lsam tayyorgarlik ko'rmayman. Chunki sabab gapiradigan narsamiz baribir ham shu ichimizdagi bor narsalarni gapirishga harakat qilamiz. Ikkinchidan auditoriyaga juda ham bog'liq. Yaxshi auditoriya bo'lsa odam ochilib ketaveradi. Ba'zi auditoriyalar bo'ladi, odam nima gapirishni bilmaydi. Shuning uchun men diplomatiyaga mana birinchi marta emas, bir necha marta kelganmiz. Juda ham yoqadi menga bu joy, chunki masalan yosh bola bilan gaplashganimizda oddiy narsalarni gaplashsak, bu yerda boshqa universitetlarga qaraganda sizlarning saviyangiz boshqacha bo'lgani uchun, sizlardan jiddiroq savollar bo'lgani uchun jiddiroq tema atrofida gaplashamiz. Shuning uchun o'zimga ham juda yoqadi. Bugun formatimiz savol-javob tariqasida bo'lib o'tadi, chunki ko'p tema atrofida YouTube'larda ham, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p videolar bor, lekin balkim boshqa tema atrofida boshqa savollar bo'lishi mumkin. Shularga qo'limdan kelgancha javob berishga tayyorman. O'zim haqida yana qisqagina tanishtiruv qilsam, ismim Murod Nazarov, hozir etishdi, balkim shunaqadir, O'zbekiston taniydi, balkim tanimaydiganlar ham ko'p, baxtimga, chunki bemalol kirib bir xil joylarda choy ichib bolalarim bilan aylanishga ham imkon beriladi. Lekin aytmoqchimanki, bir narsani, birinchidan bir xilla o'ylagandek, ba'zilar o'ylagandek unaqa juda ham aqlli, juda ham ko'p ishlaydigan, bir qanaqadir boshqacha odam emas biz. Biz ham oddiy bitta odammiz. Men ham 20 yil oldin shu talabalik paytimda shunaqa hammani eshitib, bir orzularni qo'yib, maqsadlarni qo'yib, tasavvurlar bilan harakat qilib, endi nima bo'lar ekan kelajakda deb hamma qatori yurgan oddiy talaba bo'lganman. Men ham hozir ham shu hamma qatori oddiy ish qilamiz, lekin men o'zimni fikrim o'ylayman o'zim ham. Balkim bizdakilar mingtadir O'zbekistonda. Balki undan sal ko'proq, kamroqdir. Lekin 35 mingtadan bitta odam bo'lishga, masalan, har taraflama o'zimni qaraydigan bo'lsam, oilaviy tarafdan, biznes tarafdan, boshqa ko'p jihatlarni qaraydigan bo'lsam, men ko'p birinchidan shukrona keltiraman. Yaratganga juda ham minnatdorman, chunki nimaga aynan menga ko'p bunaqa fursat berdi deb. Shu shukrona bilan birga o'zimda, men o'zimni javoblarim bor. Menimcha boshqalardan, balkim o'sha 35 mingtadan bitta bo'ladigan bo'lsa, boshqalardan farqli tarafi menimcha bu mas'uliyat bo'lsa kerak. Bu atrofga nisbatan javobgarlik hissi bo'lsa kerak. Nimagaki, masalan, nimaga mana bugun shu yerdamiz, nimaga boshqa joyga chaqirishadi? Hozir mana yordam uchun Sanjar bilan shoshib-pishib yuribmiz, ertalab ta'mir, u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur, yo'lda ham tez-tez ovqatlanib. Lekin albatta bunaqa marosimlarga vaqt topishga harakat qilamiz. Menimcha, mana shu kabi mas'uliyat yurt oldidagi mas'uliyat. Umuman odamzod oldidagi mas'uliyat mana shu narsaga majburlaydi. Ya'ni o'zi asosiy ishimiz biznes, o'zimiz masalan bolalarimiz bilan ham vaqt ajratishga harakat qilamiz, lekin xohishim, men nimaga keldim, men aytib qo'yaman, har doim o'zi umuman, hattoki ijtimoiy tarmoqlarda ham yozishimda, agar
shu maqsaddan boshqa maqsadda yozsam ketmaydi. İçimdagi niyat shu kimdirga ozgina bo'lsa ham foyda tegsin. Kimdir ozgina bo'lsa ham yuqoriga ko'tarilsin. Kimdir kichkina bo'lsa ham muvaffaqiyatga erishishiga hissa qo'shsam degan niyat bo'lgani uchun menimcha Xudo o'zi sekin ko'tarib qo'yar ekan. Men endi o'zimni fikrlarimni aytaman, sizlarga o'zimni sirlarimni. O'zidan o'zi mana shu hissi bilan yashaydigan odam. Bugungi temani ham balkim shu eslatsanglar, mas'uliyat temasida yana bitta gapirib beraman. Internetda men yozgan bo'lsam ham aynan mas'uliyat, ya'ni o'zingizdan tashqari, o'zingizning oilangizdan tashqari, jamiyatni, o'zingizning atrofingizdagi odamzodni mas'uliyatini sezsiz bilmagan holda qilayotgan ishlaringiz natija berishni boshlayotgan, qilayotgan bizneslaringiz yurishni boshlayotgan va haligi aytadiku, endi bu men diniy narsalarga ko'p bog'layman. Bu narsani ochiq aytaman. Men juda ham ichimdan nima deydi, Xudoga ishonadigan odamman. Unaqa radikalizm taraflama emas, lekin ichimdan ko'p mo'jizalarga o'zim ko'p guvoh bo'laman. Men juda ham ko'p mana shu yozilgan oyat yoki hadislarda hayotimdan shularga ko'p o'zim isbot ko'raman. Ya'ni masalan, o'sha sen Xudoni yaxshi ko'rsang, Xudoga yaqin bo'lsang, Xudo o'zi seni aziz qiladi degan masalan, ko'p mana shu anaqadagi mazmundagi oyatlar ko'p. Haqiqatdan bir narsani qilaman deganimda Xudoni oldida yoqimli, yaxshi ish qiling, xayrli ish qiling degan niyatim bo'lsa, o'zidan o'zi ish o'xshayveradi. Lekin shaxsiy ego bo'lsa, shaxsiy qanaqadir manfaat bo'lsa, bunda natija bermaydi. Shuning uchun aytmoqchiman, men hozir boshlaganim oddiy odammiz. Farqimiz shu javobgarlik, mas'uliyatli yondashuv. Va qisqagina yana aytib o'tadigan bo'lsam, tadbirkorman. Tadbirkorman bu hozirgi etapda. Lekin ichimdan balkim o'zim haqida gapiradigan bo'lsam, menimcha haqiqiy tadbirkor emasman. Birinchi o'rinda men menimcha nima desa bo'ladi buni? Insonmanda, ya'ni bandaman. Chunki orzularim boshqa. Hozir qilayotgan tadbirkorligim bu orzularimga erishish uchun bir yo'l. Mashina haydab yursangiz, siz shopirmasiz-ku, to'g'rimi? Mashinada yurib boshqa ishlaringizni qilib yurishingiz mumkin. Xuddi shunaqa bugungi kundagi biznesim bu mana orzularimga ro'yobga chiqishiga yordam beruvchi bitta katta vosita. Chunki ishni ko'proq majbur bo'lib qilish kerak bo'lgan uchun qilaman, lekin shu bilan barobar ba'zi ishlar bor, ularni yaxshi ko'rib qilaman. Haqiqatan ichimdan yaxshi ko'rib qilaman. Biznesda eng yaxshi ko'rgan soham bo'lgani uchun qurilish bilan shug'ullanaman, ya'ni developerlik. Developer bilan deganda bilasizlar, sizlarga tushuntirish osonroq. So'zining ma'nosi ham developer so'zi bu quruvchi emas. O'zbekchada bunaqa so'z yo'q, shuning uchun developer deish kerak bu narsani. Quruvchi bu строитель bo'ladimi yoki там konstruktor bo'ladimi? Yo'q, biz developer bizlar. Developer degani bu men sizlarga misol keltiraman. Bitta kuchli, mana dunyodagi kuchli developer bilan gaplashib, hozir ayniqsa mana bitta hamkorim bor, Qozog'istonlik, juda ham old kompaniya, BI Group degan, Qozog'istondagi eng taniqli kompaniya desak ham bo'ladi. Shu yerdagi Oydin Rahimboyev degan juda bir kuchli bola bor. Shu bola bilan do'stlashib, shu bola bilan hamkorlikda hozir yangi biznes boshladik. Shu bola o'rgatdiki, mana bitta joyda yer bor, shu joyga gaplashyapmiz. Aytaylikki, shu yerni narxi masalan 10 million. U odam 10 million bersanglar shu yerni beraman deydi. Biz aytdikki, yo'q, biz mayli 1 million beraylik, lekin qolgan 10 millioningni 4 yil davomida beramiz. Yo'q, bizga pul ber, bo'lmasa menda boshqa klient bor, men o'shanga sotib yuboraman dedi. Oydan aytdiki, sotursin deydi. Biz developer bizdi deydi. Biz
bank emas bizda yoki fond emas bizda pulni qayerga tiqishni bilmaydigan. Agar puli bo'lsa, har qanday ahmoq ham bu ishni qila oladi. Pul tikmasdan minimal pul tikib qila olishlik bu haqiqiy developerlik. Ya'ni biz yerni ham iloji bo'lsa sotib olmaymiz. Shunaqa sulh qilamizki, sen yeri nech pul naqd to'lamoqchisan? 10 million dollarmi? Xo'p. 4 yilda 15 million qilib to'laymiz. Yoki 14 million qilib to'laymiz. Bu xo'p dedi. Proyektirovchi kompaniyalarimiz yo'q. Biz bilan doim ishlaydigan hamkorlar bor. Ularga proyekt qildiramiz, tender qilamiz, konkurs eng zo'r proyektni tanlaymiz. Quruvchilar orasida konkurs qilamiz. Xomashyolarni yetkazib beruvchilarni, pastavchilarni orasida konkurs qilamiz. Va hammani hamkorligida bitta mahsulot, ya'ni qanaqadir loyiha yaratamiz. Hattoki developer deganda nimaga developer? Bunga reputatsiya ham juda ham kerak. Reputatsiya bo'lmasa developer bo'la olmaydi. Bu qurilish masalan kompaniyasiga yoki bo'lmasa loyiha chizuvchiga, xomashyo yetkazib beruvchiga pul to'lash kerak-ku, o'zidan o'zi bo'lmaydi-ku. Lekin developer deganda mana shu kichkina narsadan boshlab o'zini ishonchini oqlab, reputatsiyasini kuchaytirib haqiqiy developer bo'lganda birinchidan klientlar qo'rqmasdan pul to'la oladi. Ishonadi. Agar bir marta ham hech kimni aldamagan bo'lsa, bir marta ham va'dasiga bevafo bo'lmagan bo'lsa, klient kelib sota oladi va pul bera oladi. Quruvchilarga ham 15% avansini to'lasa, kerak bo'lsa 50%gacha ishini o'zini yonidan qilishi mumkin. Chunki biladi, bu keyin pulini to'lab beradi. Ya'ni hammani xizmatidan, hattoki klientlarni sarmoyasidan, mijozlarni sarmoyasidan foydalanib loyiha yaratishlik developerlik deyiladi. Bizda O'zbekistonda ba'zi kompaniyalar bor. O'zini quruvchi kompaniyasi bor, o'zini g'ish zavodi bor, o'zini beton zavodi bor, o'zini har xil texnik uskunalari bor, katta kompaniyalar bor. Bizdan 20 barobar katta kompaniyalar bor. Lekin samaradorligi past. Nimaga? Konkurs qila olmaydi. Konkurs qila olmaydi, o'zini kutirganda boshqani qanaqa ishlatadi? Shuning uchun bizni Murad Buildingsga hammaga aytsam hayron bo'ladi. Necha kishi ishlaydi desa, voditellarimizni, ahronalarimizni, o'sha hammasini qo'shsak 60 kishi desam qanaqa qildi deyishadi. Chunki maksimal darajada biz outsourcing bilan shug'ullanamiz. Bizani asosiy ishimiz yangi bir tasavvurlar bilan yangi loyihani xayolda tug'dirish, uni konsepsiyasini ishlab, uni puxta hisob kitobini qilish, uni bizani bozoriga, bizani sharoitga to'g'ri kelgandan keyin taqdim qilib bir mahsulot yaratish. Undan tashqari mayli biznes haqida qisqagina gap bo'ldi kimligimiz to'g'risida. Ruschasiga seminiyman deydi, ya'ni o'zbekchasiga nima deydi? Oilaparvar deydimi? Oilaparvar insonman, juda ham oilam bilan vaqtni birga o'tkazishni yaxshi ko'raman. 4 farzandim bor va farzandlarim ham kelajakdagi hamma ota-onalar kabi eng katta investitsiyam, eng katta sarmoya deydim o'zbekchasiga yoki bo'lmasam hayotimizdagi bir mazmunlardan biri deb bilganimiz uchun bor yo'g'imizni o'zimizdan ayasak ham bolalarimizdan ayamasdan o'qishlariga eng ko'p pulni ketkizamiz. Undan tashqari yana ko'p mana bugun sizlarga gapirib beraman, boshqasiga ko'p narsalarni yozib yurib hozir mana boshladik kitob yozish ustida va kelajakda men o'zimni kim ko'rasiz degan balki savol bo'lishi mumkin. Yana qariyb 20 yildan keyin o'zimni balkim shu universitet, balkim o'zimizni shaxsiy yana orzularimiz bor universitetlarimizda yoshlarga ko'proq tajribasini ulashuvchi lektor sifatida o'zimni ko'raman. Ya'ni qisqagina o'zim haqimdagi ma'lumot bo'ldi. Menimcha sekin savol-javoblarga o'tursak bo'ladi. Moderatorlikni kim qiladi? Men savol kim savol bermoqchi bo'lsa, men tanlasam bo'lmaydi-da. Keling, siz qiling. Men ismim Alisher Jo'rayev, men xalqaro iqtisodiy masalalar fakultetida o'qiyman, 3 kurs o'qiyman. Men savolim shunday bo'ladi, juda ham qiziqarli. 3-ta ichki muhitga omilni sizga aytmoqchi edim. Siz ichidan eng birinchisi qaysi degansiz? Biznesni rivojlantirish uchun. Eng birinchisi, birinchi omil qaysi? Birinchisi
kapital, pul. İkincisi güçlü jamoa, üçüncüsü stratejik maksat. Qaysi biri birinchi? Uchchalasi ham emas. Mani nazarimda uchchalasi ham emas. Mani nazarimda bularni orasida balkim prioritetni qilsak bo'ladi. Lekin bulardan oldin turadigan narsa bor. Masalan, qarang. Birinchi kurs talabasiga yoki balkim hattoki shu 30 yoshga kirgan har qanday ko'chada ketayotgan odamga o'sha strategiyani ham bersangiz, kapitalni ham bersangiz, kuchli jamoani ham berib qo'ysangiz. O'sha ishni keta olaydim. Qilaman. To'g'rimi? Shuning uchun mani fikrim insonni bir narsaga erishish uchun ichki dunyosi kuchli bo'lishi kerak. Uni shaxsiyati, lichnost deydimi ruschasiga, shaxsiyati, ya'ni inson deganda to'la to'kis ma'noda insoniyligi kuchli bo'lishi kerak. Ya'ni u inson bizani qiladigan ishlarimiz, bizani erishadigan narsalarimiz o'zimizga ko'proq bog'liq. Mana bunaqa so'zlar eshitganmisizlar? Seni kalibring, kalibr bilasizlar-ku, ana o'q kalibri, katta kichikligi. O'qlar, kichkina o'qlar bo'ladi, katta o'qlar bo'ladi. Sani kalibring dushmanningni kalibri bilan o'lchanadi degan gap bor. Yoki bo'lmasam, sani kalibring orzularingni kalibri bilan o'lchanadi degan gaplar bor. Insoniylik kalibr bilan men birinchi o'ringa qo'yaman, ya'ni haqiqatan inson kalibri deganda u qanchalar birinchidan hayol qila oladi. Masalan, anaqa ham yozgandiki, manimcha kim yozdi, xullas, hurmat qiladigan ustozlardan bittasi yozdiki, "Достижимо всё, что постижимо нашему разуму", degan, воображению degan. Ya'ni hamma ham hayol qila olmaydi hatto. Oddiy narsa, odamlar. Hamma ham kelajagini, yutuqlarini, nimalar dunyoda nimalarga erishishini, hatto unga yetishishi shu yerda tursin, hatto hayol qila olmas ekan. Buni ham kalibr bor ekanda, bu ham sekin bunga erishiladi. Kalibring katta insonlar katta narsani hayol qila oladi, jur'at eta oladi va unga ishona oladi. Bu ham sekin keladi, ya'ni bittada hozir o'tirdinglar-da, men Apple ga o'xshagan yoki men Facebook ga o'xshagan katta bitta yirik kompaniya tuzaman degan narsani gapirishingiz mumkin, yozishingiz mumkin. Tasavvur qila olmaysizlar. Hazm qila olmasligingiz mumkin. Bittada bu xuddi haligi zalga kirganda shtangani qo'ydinglar-da, bu yoqda 100 kilo, bu yoqda 100 kilo turibdi tosh. Haligi anaqani o'zi 25 kilo, yo 20 kilo bo'ladi. 220 kilo, men 220 kilo ko'taraman hozir. Deysizlar, mundoq o'ylaganda, qatta ustun bosib qo'yadi-yu deysizlar. Buni hayol qila olmaymiz. Lekin kichkinaroq narsa bo'lsa, haligi 20 kilo, bu yoqda 10 kilo, bu yoqda 10 kilo, 40 kilo. Tasavvur qila olasizlar, zalga bora olasizlar. Hayajonlanasizlar, lekin ikkilanmasdan ko'tarasizlar, har qalay 40 kilo hali ko'tarmagansizlar. Keyin sekin 50 kilo qilasiz, keyin sekin 60 kilo qilasiz, 100 kilo qilasiz. Vaqt o'tishi bilan 220 kiloni ham keyin tasavvur qila oladigan bo'lasiz. O'zi 220 ko'tarmagansiz balkim, 180 ko'targansiz. Oxirgi bo'lib, u ham ko'p. Lekin 220 ni bilaman, men 180 ko'targanman, u yog'iga ham qila olaman degan ishonch oshatdi. Xuddi shunaqa hayol birinchisi. Ikkinchisi undan keyin o'sha hayollar atrofida orzular, maqsadlar yozganda bor, odam o'z ishonishi bilish kerak.
Bundan keyin odamni haligi kalibr o'sdi degan gap uni atrofidagi insonlarni bilan ana qilinadi. Ya'ni haligi dushmanlaringni kalibri bilan degan bo'lsa, do'stlaringni ham kalibri bilan o'lchanadi. Kalibri katta odammi, atrofida ham tanish bilishlari ko'p bo'ladi, do'stlari ko'p bo'ladi, networkingi katta bo'ladi. Albatta dushmanlari ham katta bo'ladi. Ha, anu gadoni dushmani gado bo'ladi deydi-yu, xuddi shunaqa. Biz o'sishimiz kerak. Mana shu kalibr deganda aytaylikki, o'sha qanaqadir bitta o'tkazuvchi trubani kalibri katta kichikligi. Kichkina quvurdan kichkina suv o'tadi. Katta katta orzular bo'lishi mumkin, balkim xayoliga ham sig'dirdi, ko'p o'ylayverib, ko'p ishlayverib buni ustida. Lekin chorvoqni suvini tasavvur qilgan bo'lsa-yu, uni haqiqiy kalibri kichkina bo'lsa, bu narsani qanaqa qilib o'tdan hayotda o'tkaza olmaydi. Shuning uchun kalibr kattalashishi kerak. Katta quvur bo'lgandan keyin, ya'ni har qanday muammo bo'lganda biz xohlaymiz, xohlamaymiz, o'zimiz hal qilmaymiz hayotda. Bizdan do'stlarimiz bo'ladi. Ko'p joyda, ko'p masalalar mana bu savolga javob keyin ulanib ketyapti yana. Tanish bilish kerakmi biznesda? Albatta kerak. Tanish bilishsiz umuman nafaqat biznes, hayot kechirib bo'lmaydi. Odam hamma narsada 100% kuchli professional bo'la olmaydi. Men bir narsada kuchliman. Lekin bir narsada muammom chiqishi mumkin, men u narsani qo'limdan kelmaydi. Bir oy ishlasam ham balki, bir yil ustida ishlasam ham qila olmayman. Shuncha albatta qanaqadir tanishimga qilishim kerak. Unaqa tanishli bo'lish kerak, boshqasi bo'lish kerak. Masalan, Xudoga ming qatla shukr, xohlagan sohada, ko'p sohada, hammasi emas. O'zimni kalibrimni aytaman-da, qaysidir sohada kimdirdan yordamim kerak bo'lsa, o'rtoqlarim bor, tez hal qilib berishadi. Bizdan kattaroq kalibrli insonlar bor, uni mendan ham tez hal qilishadi. Masalan, men kasalxona anaqasi bo'ladimi, mavzusi bo'ladimi, o'qish mavzusi bo'ladimi, sport mavzusi bo'ladimi, yoki hattoki balkim o'sha qonungarchilikdagi o'sha qanaqadir qiyinchilik bo'ldimi biznes taraflama, bolalarimmi qanaqadir muammosimi, chet eldagi qanaqadir muammomi, men balkim shu narsani bir kunda hal qilsam, yarim kunda hal qilsam, kimdir bitta, bir minutda bitta telefon bilan hal qilishi mumkin. Kalibr bu vaqt o'tgan sari o'sadi, chunki siz aytgan jamoa, kuchli jamoa, kichkina kalibrli odamni oldida ishlay olmaydi. Eng zo'r jamoani mundoq olib kelib qo'yib, mana sizlar boshlig'inglar, oyligingiz ham o'sha-o'sha, masalan, men bitta oyiga 10 ming dollar to'layapti. Hammanglar mana sizlar 20 kishisizlar, shu mana 1 yillik oyligingizni ham mana bunda boshlig'inglar desa ishlamaydi bu bilan baribir. Kuchli jamoa ham kuchli shaxs bilan birga ishlagisi keladi. Kuchli shaxsi gaplari bilan ruhlangiz keladi. Kuchli shaxsi maslahatlariga mushtoq bo'ladi. Kuchli shaxsi orqasida yoki bo'lmasam atrofida mushtini qo'llarini shimarib olib, o'sha biznes bo'ladimi boshqasiga birgalashib ketgisi keladi. O'sha strategiya ham kuchli shaxs bo'lsa, kalibri katta inson bo'lsa, o'sha strategiyani ro'yobga chiqara oladi. Kuchli shaxs bo'lsa, berilgan kapitalni 100 ming dollar bo'ladimi, 1 million dollar bo'ladimi, 1 milliard dollar bo'ladimi? O'shanda u narsani qo'rqmasdan pul qila oladi. Shaxs kalibri kichkina bo'lsa, u bor narsani yo'qotmasa ham qo'rqqanidan ishlamaga sarfla olmaydi. Bir qaror qabul qilishga jur'ati yetmaydi. Shuning uchun nimaga biz o'qiymiz? Bitta savol ketidan ko'p javob berib ketyapman tavsiyalarim. Nimaga o'qiymiz? Mana sizlar javob bera olasizlar hozir endi. Nimaga o'qiymiz? Nimaga sizlar mana jahon iqtisodiyoti va diplomatiya mana universitet, men mahalliy universitetlardan, O'zbekiston universitetlaridan eng hurmat qiladigan universitetim bu. Men bu xorijdan kelgan balkim boshqa universitetlardan hisoblamasa, men O'zbekistondagi eng yaxshi universitetlardan hisoblayman va sizlar ham shu narsani hisoblaganingiz uchun shu yerga kirgansizlar. Nimaga o'qiyapsizlar? Kalibrni qanaqa kattalashtiramiz?
Birinchidan, albatta, ilm. Ilm qancha ko'p narsani bilsak, albatta, dunyo qarashimiz, fikrlashimiz kalibri oshadi. Atrofimizdagi insonlar, bu hammalar ertaga bor-u, bir-biringizga ertaga tanishsizlar. Biz ham mana o'qiganimizni hamma talabalar paytida, talabalik paytida do'stlarimiz ishimiz tushadi. Kimdir bir narsani vaziri, kimdir boshqa joyi boshlig'i, kimdir qanaqadir katta kompaniyani boshlig'i, kimdir elchi, kimdir prezidentni yordamchisi. Bu hammasi kalibr. O'zbekistonda hali buni bilishmaydi. O'shaning uchun korzinkaga polka sotib oling. Nechi metr bo'lsa, nechi qator bo'lsa, hammasini narxi bor. Pulini to'llang dedilar. Ketsa ketmasa men qiynalmayman dedilar. Chunki korzinkadagi joy chegaralangan. O'tga shu joyiga qancha odam ishlaydi? O'tga ijara to'lashadi, qancha elektrik boshqasi bor. Mana kerak emas narsalar bilan zo'r narsa bu, zo'r mahsulot desam, mayli, zo'r bo'lsa suvdek zo'r bo'ladi. Sizni to'lagan xarajatlaringiz chiqib ketadi. Va haqiqatdan yaxshi ketishi bo'lsa, 2-3 oydan keyin u pulni olmaymiz sizdan, biz ham yaxshi narsa sotgimiz keladi, dedilar. Agar zo'r narsa bersangiz, bu narsadan olinmaydi. Ya'ni korzinkani menimcha biznes modeli shundan iboratki, abyum hisobiga birinchidan hammadan arzon olish. Ya'ni masalan, yana bitta gap eshitganman. Dena Sokoda ishlaydigan rahbar o'rtog'imiz aytganki, Zafar aka, Dena kompaniyasi bu yil bir yil ishlab siz bilan, o'tgan yil ishlab $1 ham foyda qilmamiz, mana shundoq chiqimiz desa, Zafar aka aytganlarki, zarar qilishinglar kerak edi sizlar o'zi, shun mundoq chiqqan bo'lsanglar yaxshi chiqibsizlar deganlarda. Nimaga unaqa deganlar? Chunki korzinkada masalan butun O'zbekiston bozoridagi balkim 10% ketar, lekin kuchli reklama bo'ladi. Shuni hisobiga korzinka shundan foydalanadi va o'zini o'sha arzon, maksimum arzon olgan hisobiga ustiga natsenkasi bor. Ko'p do'konlar foyda qilmaydi. O'zbekistondagi ko'p do'konlar, kichkina do'konlar, har xil do'konlar foyda qilmaydi. Ular foyda qiladi, o'zini aldaydi, davlatdan aldaydi. Nalog to'lamaydi. Ishlayotgan odamlarni nalogini, solig'ini to'lamaydi. Ko'p bekitishlarni qiladi. Bu ochig'ini aytish kerak. Agar ular ham to'lasa, hammasini o'sha masalan korzinka to'laydigan soliqlarni, boshqa xarajatlarni hammasini qilganda edi, hech qachon korzinka bilan raqobat qila olmaydi. Lekin shunda ham korzinka narxlarini maksimal darajada arzonlashtirib, o'sha o'zini foydasini qilyapti. Ikkinchisi, korzinkani asosiy biznesi korzinka emas. Zafar akam asosiy bizneslari bu savdo kompaniyalari bor. Bu kompaniya Belt and Trading degan kompaniyalari. Ular juda ko'p xalqaro brendlarni distributorligini olganlar. Ulardan boshqa hech kim olib kira olmaydi. Nimaga? U xorijdagi buyuk brendlar ham kimga beradi? Men borsam, siz borsangiz hech kimga bermaydi ular. Korzinkaga beradi. Nimaga? Ularga hajm kerak. Aytadiki, mana deydi, xo'p, mana shu shampunni beraman senga, yoki mana shu bolalar taomini beraman, detskiy pitaniyasini. Shuni yiliga 100 ming tonna sota olasanmi deydi. Biz harakat qilamiz, sek ularda aytadi, harakat qilamiz ham demaydilar. Ular aytadiki, biz maksimal buni yuritishga harakat qilamiz, lekin bilib qo'yinglar, bizda 60 ta korzinka magazinlarimiz bor Toshkent shahrining o'zida, desa bo'ldi, beradi. Endi u narsani olib kelgandan keyin distributorini korzinkada ham sotsalar, undan 10 barobar ko'p boshqa do'konlarga ham, boshqa joylarga ham tarqatishadi. Asosiy biznes o'sha yerda ko'proq daromad. Bizani biznes, men korzinka haqida sizga sal to'g'riroq tushuntirib berish harakat qildim. Bu polkadan pul ishlashadi. Ha, pul ishlashmaydi. Bu polka o'zini oqlashi uchun garantiyani bu pul deb hisoblayman bu narsani. Ketmaydigan mol bilan do'kon to'ldirib qo'ymaslik uchun. Bizani biznes modelimiz, hozir boshida tushuntirganimdek, ma'lumki, mana hozir haqiqiy biznes modelimizni ko'rsatadigan vaqt keldi. Chunki men o'ylayman, hozir yo'lda ketayotganda yordamchim Sanjarga aytdimki, O'zbekiston qurilish bozorida hozir mana shu
qurilish deganda developerlik bozorida, uy-joy qurilishida juda ko'p kompaniyalar qurilish qilyapti. Juda ham raqobat katta. Lekin hoziroq bugunoq bankrotga uchrayotgan kompaniyalarni kuzatishi boshlandi. Ya'ni ko'p kompaniyalar uy sota olmagan uchun sota olmayapti. Ochib qo'ygan ular ham, mana Murod aka 1 millionlik loyihaga 100 ming bilan boshladilar. Mana urayotibdilar-ku, deb turib qilishuvdi. Sota olmayapti. Nimaga? Kalibr kichkina, hali reputatsiyasi yo'q kompaniyaning. Sota olmayapti, klientga pul berishga qo'rqyapti. Bilmaydi bu, sizlar qurilish qilganmisizlar o'zi, sizlar qayerdan keldingiz degan savollar bo'ldi. Ikkinchisi, raqobat shunchalik kuchliligidan narxlar shunaqangi holatga kelyaptiki, qurilishga ko'tarib, hozir yo'lda kelyapmiz, hozir mana qarang, savolingizga javobki, ikkinchi keys sizga. Bitta quruvchi kompaniya telefon qilyapti. O'tgan yili menga telefon qilib, bizani yerimizni sotib olamiz, soting, soting deb iltimos qilgan kompaniya. Hozir bizga telefon qilib, hozir yo'lda ketayotgan deb. Palon joyda yerimiz bordi-ku, ha, 2.7 gektar. O'shani sotmoqchi bizni. Nimaga? To'g'ri kelmayapti. Hech ana qila olmaymiz. Foyda qilishayot tursin, zarar ko'rib qo'yamiz. Nimaga? Murad Buildings biznes modeli mana endi o'zini samarasini ko'rsatadi. Nimani hisobiga? Bizani biznes modelimiz umuman hamma biznes modeli. Hozir men Zafar akani ham biznes modelini tushuntirganimdek, umuman biznes nima deganda? Biznes bu qaysidir shaxs. Shaxs bo'lganda inson bo'lishi mumkin, kompaniya bo'lishi mumkin, jamiyat bo'lishi mumkin, davlat bo'lishi mumkin. Kimningdir muammolariga, qiyinchiliklariga yechim topib, bu yechim ham o'sha odam o'zi qilgandan ham arzon tushishi kerak. Boshqa raqobatchilarni taklifidan ham arzon tushishi kerak. Ya'ni men uyda osh qilib yoki somsa qilib kutib olmoqchiman. Mehmonlarim kelyapti, tandirda somsa qilmoqchiman. Mayli, tandirim ham bor deylik uyda. Birinchidan u tandir joy olib yotadi. Bir oyda bir marta, ikki oyda bir marta tandirda somsa yaparman. Ikkinchidan u xamirni qilish uchun kerakli xomashyolarini birma-bir bozordan olib kelib, uni xamirni qorishtirib, tindirib, yoyib, hammasini qilib vaqtim ketadi. Risk bor. Xamir hali o'xshaydimi, oqib tushmaydimi? Hammasini hisoblasam, o'zimda ham vaqtim bor-ku. Vaqtim masalan 100 dollardir, 1000 dollardir, 10 ming dollardir. Hammani har xil vaqtini soati bor. Men undan ko'ra pul beraman. Somsasiga masalan 2000 so'mdan pul to'layman somsaga, bor yo'q. Yo'q, qimmat aytardim, arzon aytardim. 6000 so'mdan nech bilaydi hozir somsa? 6000 so'mdan deylik, hattoki 6000 so'mdan yaxshi somsaga 50 ta somsa aytaman, 300 ming kelib somsa yopib ketadi. Men qilsam undan kamida 3-4, kamida 10 barobar balkim qimmatroq tushar. Ya'ni ushlar yechim topdi. Bizga o'xshagan odamlar uchun uyda odamlar somsa qilmasin, tandiri bilan kelib, damasda tandir olib kelyapti, yoqyapti, bilasizlar-ku, somsa qilyapti, ketyapti. Biznes model deganda mana shu kimdir ehtiyojiga yechim topib, uni o'sha odamdan arzonroq qilish kerak. Bizani ham modelimiz shunaqangiki, biz uy qurib, uy taqdim qilamizki, odam o'ziga uy qurgandan arzon tushish kerak. Nimani hisobiga? Hajmni hisobiga birinchidan. Xomashyolar arzon olamiz. Sizlar uyda masalan o'zingizlar uyingizda ta'mirlash chiqsanglar yoki qanaqadir bitta yangi uy qursanglar, sement, etiklik masalan 700 so'm olsanglar, biz 550 so'm olamiz. Sizlar armaturani masalan tonnasini 700 dollar olsanglar, biz 500 dollar olishimiz mumkin. Sizlar balkim boshqa taraflama rasxodlar, biz hammasini optimizatsiya qilamiz. Sizlarda olib kelgan narsalar qolib ketishi mumkin, 5-6 qop sement. Bizda qolmaydi, boshqa obyektga ishlatiladi. Optimizatsiya ikkinchidan, siz uy qurganingizda risk bor. Risk borki, ko'pchilik aytadiki, men sizlarga yana bitta narsani aytaman, qurilayotgan domlar zilzilaga chidaydimi deb. Men bitta narsani aytib qo'yay. 66-yilda yer qimirlaganda kichkina xonadonlar buzilgan.
Shu paytda ham 5-6 qavat, 7 qavatli uylar bo'lgan, binolar bo'lgan. Ular buzilmagan. Kichkina oddiy xonadonlar buzilgan. Hozir ham yer qimirlasa faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda shaxsiy xonadonlar buziladi ko'proq. Baland binolardan ko'ra. Nimaga? Odamlar o'ziga uy qurayotganda yaxshi qilyapman deb o'ylaydi, lekin umuman loyihasiz qiladi bir xillar. Yoki armatura soladi, bir xillar maqtanadi, ichiga 32 ta armatura qo'ydim deydi. Mayli 32, birinchidan 32 kerak emas, 16 ham yetar balkim. Bu senga qimmatroq tushyapti. Bemalol 16 ham ko'tarsa, nima kerak bo'l 32 ni? Ikkinchidan qo'yishga qo'yding 32 ta armaturani. Bu binoni baquvvat bo'lishi uni nechta ta armatura qo'yishing bilan o'lchanmaydi. Binoni baquvvat bo'lishi kerakli kuchlanishga, nagruzkaga kerakli o'sha yetib beradigan hisobini qilish. Ya'ni o'zi 10 ta armaturani ham kuchi yetsa o'tki, o'sha loyihachilar ozgina xato matolarni hisoblagan hisobiga 12 ta, 14 ta qo'yadi. Va u ani 32 ni qo'ygan bo'lsa ham noto'g'ri ulagan bo'lsa, u 32 10 talini ham kuchini bermaydi. O'sha ulagan joyidan chiqib ketadi. Risk bor. Ikkinchidan, uchinchidan hamma o'zini ishini qilyapti. Hamma o'zi bilan ovora. Faqat uy qurish bilan ovora bo'lmaysiz-ku, qolgan ishlarni yig'ishtirib. Ya'ni biz ham hamma biznes qatori shunaqa biznes yaratishimiz kerak. Keyin masalan, qiyin. Markazda yashaymiz deysizlar, markazda yer topish qiyin. Yillab qidirishingiz mumkin. Markazda hamma yashagisi keladi. Mana mana shu Mirzo Ulug'bek tumanida ham uy yo'q. Ko'pchilik shu yerdan uy olaman deydi. Joy yo'q. Biz ham yillab davomida kutib-kutib, hozir mana ikkita joyimiz bor. Bu yerda boshlayapmiz. Siz xohlagan joyingizda, xohlagan komfort bilan, siz o'ylagandan ham arzonroq hisob-kitob yaxshilab qilsangiz, sizdan ham o'zingiz qurganingizdan ham arzonroq va kafolatli uy joyi yetkazib berish, bu bizning biznes modelimiz. Tushuntiraldim? Hozir mana ko'p optimizatsiya dedingiz. Siz optimizatsiyalashtirishda katta rolni IT anaqa instrument o'ynadi. Yi shu siz shaxsan o'zingiz shu kompaniyangizda qanaqa instrumentlar o'rnatdingiz? CRM, ERP, birinchi savolingizga ulab ketishim kerak edi shu narsani. Murad Buildings o'zini biznes konsepsiyasini ko'rsatadi bundan buyon deganim nimaga? Bu narsani tushuntirmaganimda hozir shu savolni yaxshi eslatdingiz. Bizani qilgan bitta bu ham aytamanku, Xudodan juda ham ko'p narsa mo'jizaligi anaqa guvoh bo'lganman. Xudoni hidoyati deyiladi bu. Hidoyat deganda, ya'ni to'g'ri o'zini ko'rsatgan yo'ldan olib yurishiga. Bozorda O'zbekistonda tanqislik katta hali ham. Uy joy ko'p kerak. Hali ko'p kerak. Bu ko'p qurilyapti, yo'q, hali kam bu. Mustaqillikdan keyin uylar qurilmagan. Mustaqil bo'lguncha 10 mingta dom qurilgan bo'lsa har yili. Mustaqillikdan keyin mingta ham dom qurilmagan har yili. Hatto 10 barobar kamdan, undan ham kam qurilgan 27 yil davomida. Lekin ko'p kompaniyalar bankrot bo'lyapti. Qiynalyapti. Ertaga raqobatda ham chidolmaydi. Nimaga? Bizani shu ko'p talab bo'lishiga qaramasdan juda ko'p qurib tashamadik. Ba'zi kompaniyalar ko'p qurishni boshladi. Raqobatchi kompaniyalarimiz. Biz shu nafsga berilmadik, chunki biz baravariga 4 tagacha loyiha qilib ko'rdik. Lekin eplomadik. Juda ham qiynaldik. Va qo'y undan ko'ra 1 yilda bitta bo'lsa ham qilib turaylik. Biz hali sistemamiz yaralmabdi. Biz hozir ko'proq quramiz deb o'zimizga zarar keltiramiz deb shoshmaganimiz birinchi to'g'ri qilgan ishimiz. Ikkinchi qilgan to'g'ri ishimiz biz o'zimizni kuchsiz tarafimizni anglab yetganimiz. Bizda sistema, tizimi yo'qligi. Xudoning hidoyati bilan Iron Man bo'xonada Aydin Rahimbayev bilan tasodifan tanishib qoldim. Tasodifan tanishgandan keyin bir-birimizga nisbatan hurmat oshib, u meni taklif qildi choy ichishga. Ostona shahrida choy ichdik. Tasodifan uni aytdiki, biz O'zbekiston bozoriga kirmoqchi biz 2 yildan beri
harakat qilyurimiz, bizni O'zbekistonda yaxshi hamkor, ishonchli hamkor qidirmoqimiz. Va o'shatda keyin surishtirganda O'zbekistonda ishlaydigan qozog'istonlik boshqa insonlardan boshqasidan surishtirganda bizni haqimizda juda yaxshi nima deydi bir fikrlar bildirishgani uchun oydin etdiki, birlashaylik dedi bo'lmasam. O'zbekistonga biz qo'rqmasdan kiramiz. Sizlar, men ham aytdim-da bularga, biz ham o'zimizni nima bilan kuchli, nima bilan kuchsizligimizni. Bizda sizlarni kuchsiz taraflaringizni kuchaytiraylik. Bizda tizim bor dedi. BI Group haqida gapiraman. Bu juda men o'zim ruhlanganim uchun aytaman sizlarga. BI Group tarkibida hozir 7000 ta odam ishlayotgan bo'lsa, 300 tasi IT sohasida. Mana shu chiroyli bitta binosi bor, Agile ofisligisi bor ularni ham. O'sha ofisda 300 ta IT ishchi o'tiradi. O'zini programmasini yaratgan, chunki ular SAP'dan ham, CRM anaqadan ham, 1S'dan ham boshqa anaqalarni ishlatib ko'rib, o'zinikini baribir yaratishni maqsad qilib, oxirgi 2 yil o'zida 10 million dollar sarf qildi IT razrabotkasiga. Va mana borganimizda butun kompaniyamizni ham olib boryapti. Hozir necha marta borib keldik. Butun jamoamiz ham borib kelyapti. Hamma narsa planshetda boshqariladi. Hamma narsa. Uber bor-ku mana. Bizda Yandex. BI'da o'zini texnikasi yo'q. Baravar hozirgi kunda 90 ta 95 ta loyiha qurilyapti hozir. BI Group o'zining. Tasavvur qilinglar. 90 ta 95 ta har o'sha одновременно bir vaqtni o'zida har hafta 2 ta obyekt topshiradi. Har hafta shuncha qurilishi bo'lib, texnika yo'q. O'sha obyektlarning loyihalarini boshliqlari telefonda qaysi kuniga qanaqa texnika kerakligini yozadi. O'zi tender deyib chiqib, eng arzon texnika o'sha soatga yetib kelib ishlab ketadi. Loyihalarni hattoki mana biz yer olamiz. O'zbekistondagi quruvchilar yer olayotganda tezroq javobini aytinglar, olasizlarmi yo'qmi, boshqasiga sotib yuboraman deganda, eng tezi qilganimizda 3-4 kunda, eng tez bo'lmasa, iloji bo'lsa 10 kun, 15 kunda biz shu joyga qanaqa uyla tushirishimizni qo'yib hisoblaymiz. BI Group super kompyuter yaratgan, super kompyuter yig'gan, necha million dollar ham turadi. Shahar xohlagan nuqtasini GIS degan programma bor O'zbekistonda, o'sha masalan butun dunyoning o'zini kartasi bor, arxitektur kartasi. O'sha GIS nuqtasini ko'rsatsa, superkompyuter o'shatki atrofdagi binolar, atrofdagi daraxt ko'chalarga moslab turib, qanaqa uy qurganini, quyosh qaysi tarafdan chiqib botishini hisoblab, uylarni qo'yib, qanaqa kvadraturali uylar shu atrofda borligini ham biladi-ku, 20 minutda qilib beradi shu narsani. 20 minutda aytadi, bu joy olamiz yo olmaymiz deb. Kontraktlar, umuman qog'oz kontrakt yo'q. Hammasi telefonda. Hammasi internet bo'lsa bo'ldi deyapti. Cho'lda ham quriyotgan joylar bor. Cho'lda ham internetimiz bo'lsa bo'ldi deyapti. Hamma narsani kompyuterda shunchalik boshqaryapti. Masalan, hattoki mana ko'rsatyapti-da, rahbarlarni kuni nimadan boshlanadi. Ertalab turardi, choy ichayotganda telefonni ochadi. Xudo qaraydi-da telefonida obyektlarning nomi, aytdim-ku 90 ta 95 ta obyekt qurilayotgan bo'lsa, obyektlar nomida yonida chiroqcha bo'ladi. Chiroqcha yashil bo'lsa, hammasi joyida degan. Chiroqcha qizil bo'lsa, rejadan 2 hafta kechikish degan. Qizil chiroqcha yonib turgan loyihani boshqaruvchilari, 4 ta eng katta boshlig'i o'sha kuni ofisga keladi. Bu ham ertalab turib biladi, men bular bilan bugun gaplashar ekanman. Ya'ni 2 haftaga kechikish bo'yaptimi, demak jiddiy qanaqadir muammo bor, bularga yordam berish kerak. O'zi avtomatik tarzda keladi. Agar qurilish taraflama qiyinchilik bo'lsa, haligi bu yerda endi kalibr katta-ku rahbariyatda, sentralni ofisda o'tiradiganlar. Tez yordam berib xalqqa beradi. Yoki boshqasiga aytadi. Qurilish bo'lsa qurilish, marketing bo'lsa marketing, ya'ni hamma narsani qarang, bugun nima ish qilaman deganda telefonga qarab aytadi. Ya'ni men aytmoqchimanki, hozir nimaga biznes modelimizni o'zini mana sababini ko'rsatadi biz yangi kompaniyamizni. Raqobat kuchaygandan keyin hozir O'zbekistonda bekitmayman. 100 so'mga tushgan narsani 140 so'mga sotayotgan bo'lsak, 150 so'mga sotayotgan bo'lsak, endi vaqtlar kelyapti, 100 so'mlik narsani
110 sum, 112 simga sotiladigan paytlar kelyapti. 10 sum, 12 sum nakitki bo'lish uchun siz aniq bilishingiz kerak 100 sumga tushishini va o'sha 100 sumga va'da qilgan sifatda yetkazib berishingiz kerak. Ye qimmat o'p ketib qolibdi deb tejasiz, sifatingiz buziladi, klient mijoz ikkinchi qaytib kelmaydi. Ye va'da qilgan narsangiz qani aytgan roming deydi, qani aytgan eshiklaring, qani aytgan mramrlaring deydi. Ye men qarasam sotgan narximga yaqinlashayotgan ekan uni qo'ydim deya olmaysiz, ikkinchisiz kelmaydi. Va'da qilgan narsangizni qo'ysangiz, o'zi 112 sim sotayotgan bo'lsa, sizga 130 sim uchsa, bankrot bo'lasiz. Ya'ni hozir nafaqat qurilish biznesi, mana kecha ham Moskvada bitta konferensiyada bo'ldim. Biznesda mana hozir 4-chi o'sha sanoat revolyutsiyasi boshlandi. Bu ko'p bizneslarni sifrovizatsiya bo'lishiga majburlayapti. Busiz bo'ldi. Busiz hayot bo'lmaydi har qanday sohada. Bundan buyon aniq data, aniq maqsad, aniq harakatlar bilan optimizatsiya bilan faqat yutib ketiladi. Shuning uchun ikkinchi savolni berib eslatganingiz uchun kattakon rahmat. Biz mana shu Energy degan kompaniya tuzdik hozir, ya'ni Nazarov Rahimbayev Group degan. Mana shu kompaniyamiz bilan shu eng oldi texnologiyalar bilan mana haqiqatdan xudo xolasa o'zimizni endi bozorga namoyon qilamiz. Yaqin orada ko'rasizlar, bu yildan mana boshladik loyihalarni, mart apreldan ko'rinishi boshlaydi. Xudo xolasa, ya'ni biznes model, umuman optimizatsiya bular ko'p narsani hozir ham hal qilyapti, kelajakda busiz umuman biznes tasavvur qilib bo'lmaydi. Rahmat sizga. Intervyularingizda aytib o'tgansiz, 10 yilcha oldin, 10 yilgacha g'aflat dedim. Shu 10 yil oldin o'zgarish bo'lgan yaxshi insonlar uchratdim. Shu vaqtdan katta o'zgarish bo'lib o'tasiz. Shu vaqtda nimadan boshlangan, aynan qanday o'zgarishlarga sabab bo'lgan? Keyin bu narsalar yana bir intervyuda suhbatda aytgansiz. Har dushanba kuni ertalab o'sha uchratgan insonlaringiz mana shu davradagi insonlarmi? Aynan hozir o'sha yig'ilgan nimalar muhokama qilinadi? To'g'ri, qarang, boshlanishi men o'sha o'zimni g'aflatda edim degan so'zlarim sababi kecha ham bir joyga chiqqanimda endi ochig'ini aytaman. Iltimos sizlarga binoan mana ham kandidaturam deputatlikka qo'yildi. Iltimos qilishdi, hech bunaqa narsa niyatim yo'q edi, umuman xohishim ham yo'q edi, lekin xalqqa foydali tegsin deb endi xalqqa yaqinroq odamlardan bo'lsin, qatnashsin iltimos qilgan uchun kandidaturamizni qo'yishga men ham rozilik berdim va saylovoldi agitatsiyasiga bordim. Shu yerda savol berishyapti. Mutaxassisligingiz nima? Qaysi institutni bitirgansiz? Shu yerda men javob berdimki, sovet paytida bu savolni bersa yarashardi. 20 yil oldin universitet bitirgan bo'lsam. Men masalan anketam to'ldirganimda ham oxirgi o'qishni bitirgan joyimni ham yozdim-da. Avstriyada o'qiganimni mana 2 yil oldin Skolkovadagi Высшая школа бизнесаны bitirganimni anketadan olib tashlashibdi. Deb birinchi bitirgan shaxsshunoslik universitetini qo'yishibdi va milliy iqtisodiyot universitetini yozishibdi. Qarang, hatto partiyaning eng kattalari ham shu narsani yo ikkitasini qoldirganda qolganini olib tashlagan. Men aytmoqchimanki, SSR paytida mana hozir qariyalarimiz ham, buvdodalarimiz ham so'rashadi. O'tib bitirgandan keyin qayerda ishlaysan deyishadi. To'g'rimi? Nimaga o'tga kirvossan? Keyin ish topa olasanmi? Bu SSR paytdagi gaplar.
Men o'sha yerda saylov oldi anaqada aytdimki, odamlar dedim. 20 yil oldin o'qigan universitetimdagi dedim. Olgan bilimlarim hozir 1% ham ishlatamanmi yo'q. 1% ishlaydimi yo'q. Sizlar mendan qachon 20 yil oldin o'qiganimni so'ramanglar. Sizlar mendan hozir qatta o'qiyotganimni. Sizlar mendan hozir qanaqa kitob o'qiyotganimni. Sizlar mendan hozir kimlar bilan men muloqot qilayotganimni so'ranglar. Chunki aynan bugun kim bilan muloqot qilishimiz, bugun qanaqa narsani o'rganayotganimiz, nima kitob o'qiyotganimiz bizga ko'proq ta'sir qiladi. Men 10 yil oldin ham o'ylardimki, shu o'qidim bo'ldi, bu yog'iga endi qanaqa o'xshasa o'xshaydi deb. Yo'q. Birinchidan bildim, chiroyli jamoaning ichiga tushib qoldim. Yapon O'zbek markazining atrofida Yaponiyaga birga borib keldik. O'ttiga 10 ta odam bilan do'stlashib shunaqangi bir-birimiz yaxshi ko'rib qoldik, chunki u odamlar dunyoqarashi keng, oldiga harakatchan insonlar, hammasi bir narsaga erishmoqchi bo'lgan insonlar. Ular bilan muloqotda ruhlanish o'zi katta kuch berdi. Qolaversa, hamma o'zi bir-birimizni eshitish qiziq bo'lgani uchun uchrashkimiz shundan keldi. Osh, posh, choyxona emas, didor, suhbat bizga shirin ko'rindi. Biz bir-birimizni ko'rib ruhlanishni boshladik. O'shandan keyin kelinglar har dushanba ko'rishaylik. Ko'rishimiz faqatgina oddiy suhbat bo'lmasligi uchun kelishib olaylik. Navbat bilan har kim o'qigan oxirgi kitob haqida gapirib beradi va shu tema atrofida suhbat qilamiz deb kelishib, bizi Book Cafe degan hamjamiyatimiz bor. Hozir o'ta 70 kishi bo'ldik hatto. O'tga hamma ham kira olmaydi. O'tga kimdir kirishi uchun kimdir javobgarlikni bo'yniga olib, albatta o'zi tavsiya bilan olib kiradi. Birinchi, ikkinchi marta, uchinchi marta eshitib, muhokama paytida 1-2 savollar bilan fikrlar bildirishi mumkin. Keyin odamlar uni kuzatishgandan keyin unga fursat beramiz. Qaysidir tema bilan o'zi chiqib boshqalar bilan ulashadi va u ulashgan tema qolganlarga ma'qul kelsa, keyin saylov bo'ladi. Kim ovoz bersa, ma'qullashsa keyin kiritamiz. Ya'ni o'sha yerdagi krugimizda kuchli shaxslar bor. Hozir menimcha ijtimoiy tarmoqlardagi ko'p o'sha eng ko'p muhokama bo'ladigan odamlar ham ushlar o'z. Zafar akam, bu kastyak birinchi bilan necha kishi bo'lganmiz? Zafar Hoshimov, Alisher Sayev, Akmal Pazif, men, Hasan Mamasaidov, Lazzat Xanov. Va yana bitta ikkita odamlarimiz. 10 kishi bo'lmaganmiz, 10 kishiga yetar yetmas insonlar bo'lganmiz. Oramizda boshqa insonlar ham bor edi, boshida buni tepasida turgan. Ular shu narsani tushunmasdan yig'ilishdan vaqtdan ayab chiqib ketgan. Hozir menimcha men afsusda bo'lsa kerak, shu paytda chiqib ketganiga. Xullas, ularni bir-birimizni shu barakamiz bilan bizda intilish, yangi joylarda xabarlar berish boshlandi. Mana bu joyda bunaqa seminar bo'yotgan ekan, mana bu davlatda mana bunaqa o'qish bo'yotgan ekan, hamma bir-biriga yangi ma'lumot berishni boshladi. Hamma bir-biriga kimdir soliq sistemasini optimizatsiya qilish, kimdir yangi texnologiya bo'yicha, kimdir yangi kitob bo'yicha shuna qilib bir-birimizga turtki bo'lib, hamma o'zi ko'tarilishni boshladik. Hozir tushunib, shu narsani tushunib yetyapman. O'qish har doim kerak ekan. Sizlar hozir o'qidinglar, keyin bo'ldi emas. Hayot davom etar ekan, hayot o'zgaryapti. Hayot shunchalik tez o'zgaryaptiki, kechi o'qigan bilimlarimiz bugun to'g'ri kelmayapti. Bugun o'qiydigan narsalarimiz ertaga foyda bermasligi mumkin. O'shaning uchun o'qiyotganingizda mana shu birinchidan do'stlaringiz, networkingingiz qoladi. Bir-biringizdan o'rgangan olijanobligingiz, bir-biringiz bilan o'rgangan o'sha muloqot, va'daga vafo, aytganini qilish, o'sha vaqtida kelish, disiplina bula qoladi. O'qigan bilimlaringiz aktualligini yo'qotadi. Buning uchun yana o'qiysizlar. Yangi o'qigan joylaringizda yana yangi insonlar bilan tanishasizlar. O'sha kundagi dolzarb narsalarni o'qiysizlar. O'qish har doim kerak. Mana kecha ham bir oy oldin bugun ham mana bugun tog'amni qizlariga javob beraman. Menga ish top bergin deyshadi. Eng ko'p yaqin o'rtoqlarim, sinfdoshlarim, qarindoshlarim bizga yaxshi ish top bergin. Men yaxshi ish degani nima desam, oyligi yaxshiroq bo'lsin, 2 million oylik olaman, hech nimaga yetmayapti. Xo'p. Nima ish qilasan?
Necha pul oylik olasan? Hech bo'lmasa 3-4 million bo'lsin deb qaraylar-da. 2 million oylik yetmayapti-da, 3-4 million yetadimi? 3-4 million ham yetmaydi birinchidan. Ikkinchidan sen 3-4 million berishim uchun sen menga nima qila olasan? Xohlagan ishingni qilaman. Xohlagan ishni qilish kerak emas. Bu eski tema. Olish uchun berish kerak bir narsa. Sen kompaniyaga qanaqadir qadrli kandidat kadr bo'lishing kerak. Sen kompaniyaga qanaqadir qiymat kiritadigan kadr bo'lishing kerak. Senga o'zidan o'zi hech kim pul bermaydi, qarindosh ekansan yo o'rtoq ekansan. Nima qiling? O'q. O'qishingga yordam beraman. O'qi. Qatta o'qiyman. Qatta o'qishing kerak. Mana kichkina kurslar bor. O'qi, o'qing, o'qishingni pulini to'lab beraman deyman. O'zingga yordam bermayman, ishga olmayman, chunki menga oddiy ish kerak emas. Murad Buildings'da 60 ta odam, hammasi mana oddiy odamlar bo'lsa, qanaqa bu katta ishlarni qila olamiz? Bizga ham kuchli kadrlar kerak, bizga ham kalibr katta odamlar kerak. Kalibrini ustida ishla. O'qi. O'qiganingdan keyin birinchidan yangi bilimlar o'qiganman-ku, men institut bitirganman. U institut qachon bitirgansan, baraka topkur. O'qigan narsalaring bitta narsa foyda bermaydi. Hozir o'qi. Bugungi bo'layotgan o'zgarishlarni o'qi. Bugungi hayot bilan yashayotgan bolalar bilan gaplash. Bugungi aktual muammolarni, bugungi aktual imkoniyatlarni eshit. O'zi odam jonlanadi. O'zi odam kuch his qiladi. Eng oldi joylarda o'qisa. Shuning uchun har doim o'qish kerak. Bugun ham o'qish kerak, ertaga ham o'qish kerak, bu yerda bitirganlardan keyin ham o'qishingiz kerak. Bu degani faqat o'qish kerak emas. Men to'g'ri ma'noda aytaman. Ishimizni qilishimiz kerak. Mana ishlayman, lekin o'qiyman. O'qimasam qolib ketaman. Sizlardan sal mana 1-2 yil, 3-4 yil oldinroq bitirgan yoshlar bular ham hammalari bizga raqib o'ziga yarasha. Dunyo o'zgargan sari, mana mana shu o'zgargani yaxshi dunyo. Nimaga? Chunki oldin u SSR paytida yoki oldingi o'sha 50 yil oldinlarda aytishardiki, katta baliqlar kichkina baliqni yeb qo'yadi. Kichkina baliqlar qanaqa qilib biz katta bo'lamiz, muammo edi. Gigantlar kichkinalarni yeb qo'yardi. Hozir zamon unaqa emas. Hozir zamon shunchalik tezlashib ketdiki, tez baliqlar sekin baliqlarni yeydi. Uni hajmiga qaramaydi. Katta baliq o'zini ustida ishlamadimi? Zamonga moslashmadimi? Undan 100 barobar kichkina bo'lsa ham zamondan xabardor. Tez-tez harakat qotgan uni ertaga sindirib tashlaydi. O'shaning uchun hozirgi zamonni yaxshi taraflaridan bittasi nima deganda, bu hammaga barobar imkoniyat yaratib berishidir. Eng oddiy student talabasidan boshlab oddiy yosh yigitlar, qizlar ham katta narsaga erishish ehtimoli bor. Buning uchun tezroq harakat qilish kerak. Buning uchun tez ko'p narsadan xabardor bo'lish kerak. O'shanda bemalol katta kompaniya, biz ham shunaqa kirganmiz Murad Buildings. Biz kirganimizda kichkina kompaniya boshlaganmiz. U paytda Gabus degan gigant bo'lardi. U paytda yana bitta katta raqibimiz bo'lardi. Nima qildi u? Kichkina bo'lib dirs o'zimizni ko'rsatib ketdik. O'zbekiston ham mana hozir men siyosatga ham ozgina gapirishga majburman. Da, partiyamizda gapirishyapti. Dasturda. Dunyoni eng oldi 50 emas, eng oldi 20 ta davlatiga kiramiz. Bu gapni gapirishdan oldin birinchi mundo hammasi to'g'ri tushunish kerak. Qila olamiz, bu media narsa emas. Lekin esdan chiqarmaslik kerak. Bizi oldi 20 ta bugunimizcha qolganlar kutib o'tirmaydi, bular ham yetib olsin. Keyin biz ham keyin harakat qilamiz. Ular ham harakat qilyapti, hamma harakat qilyapti. Biz qanaqa qilib biz oldi 20 taga chiqishimiz mumkin? Mayli 50 taga chiqib olaylik birinchi. Biz o'sha qolgan davlatlardan harakat qilayotgan davlatlardan ham tezroq harakat qilishimiz kerak. O'zi yugurib ketayotgan odam bo'lsa, uni oshib ketishimiz uchun biz ulardan ham tez yugurishimiz kerakmi? Yoki o'tirib turish kerak. Hammasi anta tasavvur qiling, 2 ta bola turibdi-da, biz yugurib ketyapmiz-da, keyin maqtayapmiz, biz birinchi bo'lganmiz. Yo'q, hech kim turmaydi. O'qish kerak. Men hozirgi mana o'sha aytmoqchi bo'lgan narsani ochiqroq, ko'proq gapirib berdim. Ko'p temalardan xabardor bo'lishimiz kerak, ko'p insonlar bilan har doim aloqada bo'lishimiz kerak. Dunyoda ro'y berayotgan imkoniyat va xavf-xatarlardan xabardor bo'lishimiz kerak.
va xavf-xatardan chekingan holda imkoniyatlardan foydalanib hammadan tez harakat qilib kalibrimizni doim, masalan o'sha universitetni zo'rni bitirgan 20 yil oldin 30 yil oldingi bo'ldi. Boshqa joyda o'qimagan uchun, boshqa joyda yurmagan uchun kalibr kichkina bo'lib qoladi. Bilimlari ham, tanish bilishlari ham. Har doim shuncha aytmoqchimanki, mana tushunib yetganim uchun ham hozir oxirgisi Avstriyada yoki Skolkoda o'qigan bo'lsam, niyat qildim, keyingi yil nasib qilsa mana Aydin o'rtog'imdan ko'rdim, Garvardga kiraman. Xudo xolisi. Har doim o'qish kerak, har doim eng oldi joylarda yurish kerak. Rahmat. Tizimlashtirmoqchisiz. Katta shaharlar quramiz deb maqsad qo'ygansiz oldingizga. Buning uchun bu aytganingizdek kadr muammosini hal qilish kerak. Ko'p aytamiz. Ish izlab yurgan ko'p, lekin ish beraman, haqiqiy kadr izlab yurgan ham ko'p deb. Siz mana shu kadr muammosini keyinchalik qanday hal qilmoqchisiz? Saralashmi yoki universitetlar bilan qandaydir hamkorlik qilmoqchimisiz kadr yig'ish uchun? Yoki bu yerda auditoriyada talabalar kompaniyasiga ishchi sifatida kirish uchun IT mutaxassis bo'ladi, marketing bo'ladimi? Nimalar bo'lish kerak? Qanaqa kriteriyalar, qanaqa talabga javob berish kerak? Sizmisiz? Nechinchi kurs talabasisiz? 3-chi kurs. Kontaktlarini olgin, bu bola praktikaga nima qilish kerak? Juda oldi o'ylaydigan bola ekansiz, baraka toping. Qiziq. Zo'r savollar beryapsiz. Praktikaga shunday atborsiz. Men sizga anaqa do'st deb beraman. Kelajakda ham agar siz kabi yoshlardan agar anaqa bo'ladigan bo'lsa. Bu faqat Bekzodga emas, bu o'zimman, sizlarning universitetingizga nisbatan bo'lgan hurmatim mana. Haqiqatan saviya boshqacha bo'ldi. Kadrlar masalasi bo'yicha ham eng katta muammo edi bizda bu, lekin bunga tizimli yondashish kerak bo'lgani uchun BI bilan biz birlashib juda xursandman. Nimaga birlashdim, yana aytaman. BI aytdiki, o'zingizlar mana biz sizlar to'qnashgan narsalar bilan 5 yil oldin to'qnashdik dedi. Sizlar hozir biz sizlarga hammasini ochib beramiz, o'rgatamiz. 5 yilda shu narsani qilasizlar, yetib olasizlar deganda men qizg'andim 5 yil dedi. Nima qilaman 5 yil undan ko'ra birga qilaylik dedik-da. Xullas, o'shuning uchun hozirgi mana BI'da BI universiteti bor. Bizda mutaxassis yetishmayapti. Kecha yozdi, chiroyli qilib Umid Gafurov yozibdi. Umid Gafurov yozdiki bloger O'zbekistonda ishsizlik kundan-kun oshayotganiga qaramasdan ko'p odamlar ish topa olmayapmiz. Ishchilar soni, mutaxassislar soni ham yetishmayapti. Bizga ham har kuni keladigan yuzlab talabga rad etamiz. Uzr, ishga ola olmaymiz. Uzr, bizda ish yo'q deb. Ikkinchi tarafdan xuddi shu addil odam qidirish bilan o'ra. Yo'q mutaxassislar. Bu yerda ish qidirib yurganlar bor, bu yerda mutaxassis yo'q. BI aytdiki, bizda bundan battar edi deydi. Biz mutaxassis qidirmadik deydi. BI kompaniyasidagi o'rtacha yosh 28-29 yosh. Hammasi yoshlar. Qurilishi boshqaruvda ham, finansi boshqaruvda ham, kursida proraplar ham yosh-yosh bo'ldi. Mana 3 keldi birga buna qilib qo'yamiz, loyihalarni hal qo'yamiz. Rasul necha yosh? 27 yosh bo'lam. Rasul kelyotdi. 100 millionlik loyihalarni hal qo'yotdi, to'g'ri? Ha, Aydinga aytilik, men nima desam, Aydin Jumagulovich dabro beradi. Men Aydinga qo'yman, Aydin Rasul bilan men bitta loyiha qo'ysa, bo'ldi, Rasul bo'ladi-ku, Rasul menga ko'rsatadi, agar kerak bo'lsa uchib borib qo'l berib kelaman odamlaringiz bilan. Men bormayman, Rasul bo'ladi, deydi. 27 yosh bola. Nimaga? Ular aytdiki, nima kerak bor qidirib yurib mutaxassis deydi. Aytdiki, bo'lmasa hamma bir-biridan o'g'irlab yuradimi? Yo'q. Studentlarni olamiz. Studentlarni olib, biz undan ko'ra 1 yil o'zimizni universitetda o'qitsak, u 20 yillik tajribasi bor mutaxassisdan kuchli bo'ladi deydi. Nimaga? Chunki ana 20 yil mutaxassisligi bor mutaxassis 20 yildan beri hali o'qimagan
oldingi zamonning bilimlari bilan yuribdi. Bugungi kunning imkoniyatlari, bugungi kunning texnologiyalaridan boxabar. O'shanchil men xursand bo'layotganim, mana shu kelayotgan yildan boshlab O'zbekistonda ham o'zimizni energiya universitetini ochish mo'ljallaganmiz. Asosan endi faqat yoshlarni olib, o'zimizni o'qitib, o'zimizni o'rgatib, xudo xolasa yana yangi mana jamoani yangilangan, yangi jonlangan kuchli jamoani shakllantirishga kirishamiz va xudo xolasa balkim kimdir sizlarni jamoangizda ham ertaga safimizga qo'shilishi ajab emas. Men sizni shaxsan o'zim ham taklif qildim, xudo xolasa. Shuning uchun albatta bu imkon ko'payyapti. Bu narsaga mana yana tizim ko'rasizlarmi, tizimli yondashuv.